Pomadam olib berib. Mana. Voy xudo. Shu yetmay turgandi. Buni qaragin. Erimga nima deyman endi? Nimaga vahima qilasan? Hozirgi kunda bu muammo emas-ku. Qanaqasiga? Shunaqasiga bu muammoni yechimi Kaliso kompaniyasi. Ular hozirni o'zida yetib kelib, ballonlaringni almashtirib berishadi. Ular shu yerga kelishadimi? Ha, albatta. Sen qayerda bo'lsang, ular ham shu yerga kelib, bu muammoni hal qilib berishadi. Yaxshi-ku-ya, lekin bunga to'lashga pulim yetmaydi hozir. Xavotir olma. Kaliso kompaniyasi har bir mijoz uchun kerakli qulayliklarni yaratishdi. Ya'ni agar ballonlarga puling yetmasa, 3 oydan 9 oygacha onlayn shartnoma asosida bo'lib-bo'lib maoshingdan to'lab borsang bo'ladi. Ering ham sezmaydi. Undan tashqari Kaliso kompaniyasida mashinangga kerakli boshqa jihozlar ham bor. Buncha zo'r. Hoziroq Kalisoga qo'ng'iroq qilaman. Albatta, sinab ko'r. Dadasi, kech qolib ketdim. Kaliso, yo'llar sizga bo'ysunadi. Murojaat uchun telefon 55 kodi bilan 515 51 51.